chek qiling. Hech qachon orqada turib olmang, chunki siz tank hisoblanasiz. Va Franko olingandan keyin Uronga yig'ilmaydi Franko. Tankga yig'iladi. Zamorozka va Besmertningni olib yursangiz bo'laveradi, lekin full Uronga yig'mang. Chunki komandaga tank kerak, Uron emas. Uronga yig'iladigan joylari bor, lekin juda kam holatda va sizda ancha opit bo'lish kerak bunaqa qilish uchun. Yana bir foyda tomoni bor. Agar siz Franko olgan bo'lsangiz, Cherepaxa va lordlarga fight bo'layotgan vaqtda iloji boricha ularning listingini ushlashga harakat qiling ulta bilan. Hook qilish esa bu odamning o'ziga bog'liq. Chunki o'yin vaqtida har xil pozitsiyada, har xil holatda bo'ladi bu jarayon. Franko anchagina qiynaydigan giroy, faqat uni aql bilan ishlatish kerak. Hech qachon bitta o'zingiz bo'lganingizda giroyni tortmang. Eng katta asosiy qoida iloji boricha jir va kontroli bor giroylarni tortmaslikka harakat qiling. Tortganda ham agar sizning komandangizda yetarlicha uron bo'lishi shart, uni o'ldirib yuborish uchun. Va keyingi yana bir qoida, Hookni faqat dushmanni ushlab berishda emas, sherigingizni qutqarishda ham ishlatavering. Ya'ni sherigingiz orqasidan qo'yilayotgan bo'lsa, uni tortib oling. Agar torta olmasangiz, ultimate bilan ushlab oling va sherigingizni qochishiga sharoit qilib bering, chunki siz tanksiz. Tank esa sherigi uchun turib beradi. Chunki ularning farmi bor degani, sizni ham farmingiz bor degani. Xullas, Franko oldingizmi, duxni baland qilib o'ynaring. Faqat men aytgan qoidalarga amal qiling. E'tiboringiz uchun rahmat.